dostlar ve cənablar, əziz yurdaşlar. BYD qadrdon auditoriya uchun zamonaviylik, sifat va narx uyg'unligini o'zida mujassam etgan BYD E2 elektromobilini rasman taqdim etdi. Mazkur ommabop model shahar ichi hamda sayohat davomida xavfsiz va qulay harakatlanish uchun mo'ljallangan. O'zbekiston sharoitiga moslashtirish jarayonida norasmiy dilerlar tomonidan yetkazib berilayotgan E2 modelidan farqli ravishda mazkur model birmuncha yuqori funksiyalar bilan boyitildi. Xususan, avtomobil saloni ichidagi konditsioner tizimi takomillashtirilgan bo'lib, old o'rindiqlarda isitish tizimi mavjud. Haydovchiga qulaylik yaratish maqsadida o'zbek va rus tillarida boshqaruv hamda multimedia tizimi joriy qilindi. Bundan tashqari, mahalliy sim-kartalar o'rnatish orqali avtomobilni masofadan turib boshqarish va internet orqali boshqa dasturlardan foydalanish imkoniyati yaratildi. CarPlay va Android tizimi bilan jihozlangan. Qolaversa, yana bir afzalligi karta hamda smartfon orqali ishlovchi NFC funksiyasining mavjudligida. BYD tomonidan yetkazib beriladigan E2 50 km/soat tezlikka erishish uchun 4.9 soniya vaqt sarflaydi. 70 kilovatlik batareya bilan jihozlangan bo'lib, bir quvvatlanishda 405 km masofani bosib o'tadi. 30 daqiqa ichida 30% dan 80%gacha quvvatlanadi. Bu nafaqat shahar ichida harakatlanish, balki uzoq masofalarga sayohat qilish uchun ideal tanlov bo'la oladi. Mazkur model 2 tashqi rangda, kulrang va oq rangda taqdim etilmoqda. Biz ushbu manzilni bejizga tanlamadik. Maqsadimiz BYD texnologiyasi va ekologik rivojlanish falsafasini tabiiy muhit bilan birlashtirish, BYD'ning yerni bir darajagacha sovutish missiyasiga sodiqligini bildirish bilan birga BYD avtomobillarining barqaror va yuqori sifatli rivojlanishiga intilishda davom etishdir. 2024 yil BYD'ning O'zbekiston bozoridagi 2-chi yili. Bu davr mobaynida BYD O'zbekistonga 6 avtomobil modelini taqdim etdi va O'zbekiston bo'ylab 18 ta sotuv va servis xizmat ko'rsatish markazlari ishga tushirildi. Ayni paytda 19 mingdan ortiq oila aqlli, iqtisodiy va ekologik toza BYD avtomobillarini haydash zavqidan, shuningdek, rasmiy diler tomonidan taqdim etilgan sifatli xizmatdan bahramand bo'lmoqda. E'tirofli jihati shundaki, mazkur harakat O'zbekiston avtomobilsozlik sanoatini uzoq muddatli rivojlantirish istiqbollarini ham belgilaydi. Kompaniya mijozlar tanlovini hamisha yuqori qadrlaydi. Ular ishonchini qozonishga turtki bo'layotgan jihat nafaqat rasmiy dilerlar tomonidan ko'rsatiladigan yuqori darajadagi xizmat, balki yetkazib beriladigan barcha avtomobillar qatori E2 modeliga ham 6 yillik yoki 150 ming kilometr umumiy kafolat muddati. Qolaversa, uning akkumulyatori, elektrodvigateli, elektron boshqaruv modullari kabi muhim qismlariga 8 yillik kafolat taqdim etilishidadir. Bu zamonaviy avtomobil xarid qilish bilan birga yuqori sifatli xizmatdan bahramand bo'lish imkoniyati degani. Taqdimot marosimining kutilgan va kulminatsion nuqtasi, ya'ni E2 narxi namoyish etildi. Ushbu modelning narxi 236 million 600 ming so'm etib belgilandi. Yuqorida keltirilgan imkoniyatlarga ega E2 elektromobilini respublikamizda mavjud BYD ning rasmiy dilerlari orqali xarid qilishingiz mumkin.